O'zbekiston va Rossiya mamlakatlar o'rtasidagi munosabatlar zamon bilan hamnafas rivojlanib, yakdil yuksak maqsadlar sari intilmoqda. Hurmat va do'stlik, teng huquq va teng manfaat hamkorligimizning asosi hisoblanadi. Poytaxtimizda ochilgan tarixiy hujjatli ko'rgazma O'zbekiston va Rossiya strategik hamkorlikka 25 yil deb nomlandi. Chorak asr mobaynida vaqt sinovidan o'tgan do'stlik, O'zbek-Rossiya hamkorligining muvaffaqiyatli munosabatlari bugun Toshkentda ochilgan o'ziga xos ko'rgazma mazmunida aks etdi. O'zbekiston Respublikasi va Rossiya Federatsiyasi o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganligining 25 yilligiga daxldor tarixiy voqealiklar joriy yil aprel oyida mamlakatimiz prezidentining Rossiyaga tashrifi muhim voqea sifatida ta'riflanadi. Shavkat Mirziyoyev va Vladimir Putin o'rtasida bo'lib o'tgan yuksak darajadagi muloqotlar ikki tomonlama hamkorlikning yangi sahifasini ochib berdi. Davlatimiz rahbarining ko'rgazma ishtirokchilariga yo'llagan qutlovini prezidentning davlat maslahatchisi Xayriddin Sultonov o'qib eshittirdi. Yuksak darajadagi aloqalar mamlakatlarimiz o'rtasidagi ko'p qirrali munosabatlarning jadal rivojlanishiga xizmat qilmoqda. Biz jahonda tinchlik va barqarorlik, xalqaro va millatlararo hamda millatlararo xavfsizlikni ta'minlash kabi muhim global masalalarda yaqin qarashlarga egamiz. O'zbekiston va Rossiya hamkorlikning yangi marralarini zabt etishga intilgan strategik sheriklardir. Shuningdek, tadbir ishtirokchilariga Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin ham o'z qutlovini yo'lladi. Uni Rossiya Federatsiyasi prezidentining mintaqalararo va xorijiy mamlakatlar bilan madaniy aloqalar bo'yicha boshqarmasi rahbari Vladimir Chernov o'qib eshittirdi. Unda ta'kidlanganidek, ko'p asrlik do'stlik an'analariga tayangan ikki davlatning o'tmishi ham kelajagi ham bir. Eng asosiysi kelajak. Sababi biz istiqbolda bir-birimizning barqaror rivojlanishimizni ko'rishdan, mintaqada va jahon arenasida o'z nufuzimiz va pozitsiyamizni yanada oshirishdan manfaatdormiz. O'zbek-Rossiya munosabatlarining huquqiy shartnomaviy asosini turli sohalardagi 200 dan ortiq hujjatlar tashkil etadi. Ikki davlat rasmiy vakillari o'z chiqishlarida O'zbekiston va Rossiya davlat rahbarlarining o'zaro munosabatlarini yanada rivojlantirishdagi roliga e'tibor qaratdilar. Aslida bugungi tarixiy hujjatli ko'rgazmada o'ziga xos, noyob, avval hech qayerda ko'rsatilmagan arxiv hujjatlari va fotomateriallari taqdim etildi. Ekspozitsiya bir necha bo'limlardan iborat. Siyosiy muloqot. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasiga joriy yilning 4-5 aprel kunlari amalga oshirilgan davlat tashrifi. Iqtisodiy munosabatlar, harbiy va harbiy texnik hamkorlik, madaniy va ijtimoiy sohalardagi sherikchilik bu zamonaviy O'zbekiston. Eng muhim tarixiy va ahamiyatli voqealikdir. Tarixiy hujjatli ko'rgazmaning ochilish marosimi doirasidagi yana bir tarixiy lahzalar O'zbekiston xalq artisti Galina Melnikovaga Rossiyaning Do'stlik ordenini tantanali topshirish marosimi. Xalqlar orasidagi do'stlik va hamkorlikni mustahkamlash, millatlar va xalqlar madaniyatini asrab-avaylashga qo'shgan beminnat xizmati uchun Vladimir Putin Galina Melnikovani taqdirlash haqidagi farmonni imzoladi. Сегодня для меня такой волнующий день. Я удостоена чести получить такую высокую награду, орден дружбы от России. Прежде всего я хочу поблагодарить руководство нашей страны и хочу сказать, что эта награда, я считаю, принадлежит всему нашему многонациональному народу, нашему Узбекистану, в котором живут представители почти 140 наций, народностей, дружбы, согласия, толерантности. Мы взаимообогащаем друг друга, мы помогаем друг другу, мы трудимся на процветание нашего Узбекистана. Наш народ очень вдохновлен вот этими последними событиями, последними начинаниями, последними такими инициативами нашего президента. И я хочу от всей души поблагодарить и Шавката Миромановича за поздравление, которое я уже получила от него по случаю вот этой большой награды. И пожелать нашему президенту и всему узбекскому народу, который я очень люблю, частицей которого я себя считаю, процветания, благополучия, успехов. O'zbekiston, Rossiya. O'tgan davr mobaynida mamlakatlar o'rtasidagi ikki tomonlama munosabatlar zamon shiddati bilan hamnafas rivojlanib, mushtarak maqsadlar sari yaqinlashtirdi. O'zaro hurmat va do'stlik, teng huquq va teng manfaat. Mamlakatlarning o'zaro intilishi, yuksak darajadagi konstruktiv muloqotlar strategik sherikchilikning yangi bosqichiga asos bo'ldi.